Odil aka bilan. Biza topdik. Voy, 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 men yana bitta qarating. Man 17 ni kamerasiga endi tushishim. A, yo'q, e. Sizni shu vaqt bilan muyassar qilaman mana. Bitta go'zallik. Mana bu yoqda. Ha, mana. Ana endi, hurmatli kamera. Dehqon uylarga ikkita boqsa keling, iltimos. O'rtoqlar, biz albatta "Men kimman" dasturidamiz. Durdonaxonga hozir kamera, krandagi kamera salom etdi. Kelin salomga o'xshab Durdonani bir umrli orzusi amalga oshdi aynan mana shu передача da. Yana Sa'dulla Fathullayev bilan bitta stolga o'tirish. Siz bilan juda ko'p birga stolda o'tirganmiz. Albatta, yo'q, bunaqa yonma-yon o'tirmaganmiz. Eng zo'ri bilasizmi qayerda bo'lgan? Qayerda bo'lgan? U yerda boshqa insonlar ham bor edi. Esimga tushdi.